Gerçekten bir misal. Siz buraya benden bir mahcup siz aldın, ait mahcup, yed mahcup siz aldınız. Çünkü hem artık hem bunu siz geriydi. Bugün vakıya, bir akamız, saç tokeli yaptıken dermatologa borgan. Borsa dermatologa mı dek, borsa dermatologa mı ben saç yokmuş. Karat, dermatologa külü var etti. Dermatologa karattır akamızı külü var etti de. Çünüp deyinde ne de mahcup o yanını. Sen indi hazır bunge davalansam o. Eğer zor bu gendi o zaman davalardı da. Degen sağol ötü de mi yenilendi? Doğru top dizi geneken. Önde otengde var mı şu keser deyik? Saç tökülgen mi degen de ha tökülgen. Bu mesela kete olursan gede o yolu geneken de. Şimdi şu buraya bunlama bu yumni bu mahcup bo'lgan odam oldimizda ham amalda bo'lish kerak demoqchiman. Yasang. Ramazon-i Sharifda. Bir kun bitta er xotiriga aytibsida, falon kun juda ajoyib kun. Shu kuni roza tutsa, bir yil roza tutgan savobiga ega bo'ladi odamlar debdi. Bir tutaylik debdi, er xotin tutdi. Er abetti uyga ish bilan kelsa, xotin choy ichib o'tirgan ekan. Ha, xotin tinchmi desa, menga yarim yil ham bo'laveradi debdi. Bitta ota bola karvon saroyda endi oldin karvonlar bo'lganu. Karvon to'xtaganda kimdir dam oladi, kimdir uxlaydi, kimdir kitob o'qiydi, uxlaydi. Ota bola vaqtdan unumli foydalanaylik deb namoz o'qib turgan ekan, nafl namoz o'qiyapti ekan-da. Shuni orqada o'tirib ko'rganlar, voh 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 dedi, bay bay bay, mana taqvo dedi. Qarang buni ota bolani deydi, namoz vaqti bo'lmasa ham nafl namoz o'qiyapti, ko'z emas, ko'z emas desa, hali bolasi bunday qarab, kamiga ro'za emas kamiz debdi. İnşallah yaptılar hundas. Ama karşı çalı var, 900 kitarla. Devam etmemiz mi? Nafs, nafs. Karayın da bu cüze katta tema, cüze katta mavzu. Biz ilaç var ki bugün kısartırıp ne bakılışı aytamız. Onun üstü biz kandı şekillerini atıp. Onun üstü ki tasar kılı üç narsalar var da. YouTube'ga kirsangiz Bob Proctor degan odam, endi men dars o'tsam shartama so'lar eshitish. O'sha ongasi bo'yicha ekspert u ham. Aytadi, ongasiga ta'sir qiluvchi birinchi narsa bu gen deydi. Gen. Xolerikdan katta ehtimol bilan xolerik tug'iladi deydi. Melanxolikdan katta ehtimol bilan melanxolik tug'iladi deydi. Ahli ilmlardan katta ehtimol bilan ahli ilm o'g'rini bolasi katta ehtimol bilan o'g'ri bo'ladi deydi. Bu 100% emas, lekin shunga moyilligi boshqalarga nisbatan kuchliroq bo'ladi-da. Har bir odam o'zining taqdiri bor. Taqdir ixtiyoriy bor. Lekin hayot shturvalini o'zi qo'liga olmasa, katta ehtimol bilan dadasiga o'xshab o'g'ri bo'ladi degani bu. Tushunyapsizmi? Hayotni rolini o'zi qo'liga olmasa. Birinchisi gen deydi. Ota-ona. O'shaning uchun uylanmaganlar ayol tanlayotganda bolalarimni onasi deb qarang ko'proq. Har taraflama. İkincisi. İkincisi atrof muhit. Atrof muhit. Ya'ni qadriyatlar jamiyat. Onasiga ta'sir qiladi. Masalan shu yerga issiqqina qilib pishirib, shu cho'chqani go'shtdan steak olib kelsa, kim yeydi shuni? Hech kim yemaydi. Sabab miyangizda birdan qizil narsa yoradi, harom narsa bu yemaydi. Xuddi haliga. Nima? Rossiyadan kimdir kelib qolsa, ishtaha bilan paqos surib yeb qo'yadi. Yo siz mazza qilib yeb turgan molni ko'rib qolsa, haliga tuxshaga ketib qoladi, hind. Meni xudoyim deb qo'ydim bu. Tushunyapsizmi?
Ya'ni qadriyatlar va urf-odatlar ta'sir qilar ekan. Uchinchisi yaqinlar. Sizni ong ostingizga ta'sir qiladi. Ong ostingizga ta'sir qilishni hisobiga hayotingizga ta'sir qiladi. Ko'pchilik biladi-ya buni. Yaqinlar deb aytayapman. Oila ham demadim men hali. Yaqinlar. Siz eng ko'p gaplashadigan 5 ta odam. Ana shuni o'rtachasiz. Topish tutishingiz ham moliyaviy topadigan daromadini qo'shib 5 ga bo'lsa sizga kelib chiqadi. Xarajatini qo'shib 5 ga bo'lsa sizga kelib chiqadi. Ularni xarakteri, xulqi, ibodati, e'tiqodi shularni qo'shib 5 ga bo'lsa sizga kelib chiqadi. Yetib bermaganmiz, alkashlar orasida atrofiga alkashlar yig'iladi. Ahlimlar atrofiga ahlimlar yig'iladi. Ha? Qarang. Atrof muhit bilan yaqinlarda farqi bor. Masalan men Vohadanman. Siz qayerdansiz? Siz Buxorodansiz. Ey akalar vodiydan. Men Vohalik odam sifatida tanob aytay. Vodiy ahli bizdan 20 yillar oldinda madaniyat jihatdan. Qaysi madaniyat jihatdan? Hozir. Ijtimoiy yaqinlik jihatdan, hurmat yuzasidan, mehmondo'stlik jihatdan, ko'p narsadan ularni o'zimni yuqori deb bilaman. Mehmondo'st hammasi, yo'q unaqa emas, biroz tanob aytaylik. Bu yoqqa qarab sekin qaytaversak, masalan, borasizmi buni? Siz vodiyga o'tganmisiz, o'tmaganmisiz? Anjanga mehmon bo'lay. Bir hafta yotib, bezorini chiqarib yuborsangiz ham, ey, bekor ketyapsizlar-da dedi. Yo'q, yaxshi bir hali bemalol kelinglar, bo'lmadi bu safar dedi-da. Ha, biz tomonga kelsa, bir kun yotib qolgandan keyin u uydagilar sog'inmadizmi deb boshlaydi. To'g'rimi? O'sha demoqchiman, urf-odat jihatdan. Masalan, atrof muhitiga nima nazar tushyapman? Masalan, biz tog' odamlarimiz. Tog' odamlar dangachi bo'ladi. Keyin men o'zim tog'lik deb aytayotganman, men shaharda yashab, men ehtimol aynib ketgandirman, lekin tog' odamlar bilan gaplashsangiz, yolg'on gapirmaydi unchalik ular. Samimiy bo'ladi, dangalchi bo'ladi. Keyin sog'lom turmush tarzi mahkamroq bo'ladi ular. Uzoq yashovchi ham bo'ladi, qaysi ma'noda endi havosini o'zi bor-ku, sizni davolab qo'yaveradi. Men hozir shaharda turib, mana bir haftadan beri lechen olyapman. Yo'q, bor bir kun yo ikki kun tog' havosi nafas olsam nafasni o'zi davolab qo'yaveradi. Tushunyapsizmi? O'shaning uchun ta'sir qiladi-da. Yaqinlar bilan atrof muhit farqi shu. Bu yerda obyekt mana masalan Skandinaviya tomonlari olsa, shimolga boraversangiz odamlar balandroq bo'ladi. Baqotroq bo'ladi, oqishroq bo'ladi. Markazga yaqinlashsangiz qorachadan keladi. Issiq joyda yashaydiganlar tepalardagi nisbatan hayotiy aktivlik qanday bo'ladi? Tezroq bo'ladi, ehtimol pastroq bo'ladi, ehtimol lanchroq bo'ladi. Bu savol sizga qoldiraman. Sababi men xalqlar nomidan gapirib ularga alik qo'yishdan qo'rqaman. Agar ular dangasa bo'ladi deb qo'ysam, g'ibat bo'lib qoladi. Ehtimol unaqa emas, biz dangasadirmiz. Tushunyapsizmi? Keyin davom etaylik. Yaqinlar. Ha, to'rtinchisi nihoyat o'zingiz. Shu ishda uchta shu paytgacha eng kuchli bo'lib kelgani, shu paytgacha eng kuchsiz bo'lib kelgani eng teskarisi bo'ladi. Siz boshqalarni ta'siriga tushadigan odam bo'lmang, siz boshqalarni o'zingiz ta'sir doirasiga tushiradigan odam bo'ling. Gegemon bo'ling, dominant bo'ling, qayerda bo'lsangiz ham. Tushundingiz? Shunaqa bo'ling.